Assalomu alaykum. Siz bilan yana doktor Alimov. Bugun juda ko'p mavzu. Haftasiga 20 talab 30 lab bolani shu diagnoz bilan ko'raman, ya'ni autizm holati. Oxirgi 10 yillik ichida autizm soni bolalar o'rtasida bir necha barobar ko'payib ketdi. Xo'sh, buning asosiy sabablari nima va bu kasallikning qanday asosiy belgilari mavjud va bu kasallikni o'zi qanday davolash mumkin? Autizm haqida oldin ham bir necha marta chiqishlar qilganman, lekin buni bugun ota-onalar uchun doskada asosiy simptomlari kelib chiqishi va davolashni tushuntirib o'taman. Xo'sh, autizm kasalligi ko'pchilik mif qilganday bu vaksinaga bog'liqmi yoki yo'qmi yoki boshqa bir sabablari bormi? Xo'sh, nimaga autizm ko'payib ketdi va autizmni asosiy kelib chiqish konkret sabablari nimadan iborat va buni qanday asosiy belgilari mavjud? Autizm kasalligini hozir 30-40 ga yaqin belgilari mavjud bo'lib, eng asosiylarini doskada tushuntirib o'taman. Autizmda bir necha belgilar borligini aytib o'tdik. Xo'sh, bularning eng asosiysi qaysilar? Aynan qaysi belgilariga e'tibor berish kerak? Autizmning belgilarini ko'pincha 12, 14 balki ayrim paytda 6 oylikdan ham dastlabki belgilarini bilsak bo'ladi. Lekin ko'pincha 1 yoshdan keyin 2 yosh, 3 yosh o'rtasida ko'p belgilari kelib chiqadi. Birinchi belgiga to'xtaladigan bo'lsa, ya'ni eye contact, ya'ni glaznoy kontakt, ya'ni bemorni bolaga erkalaganingizda, bolaga qaraganingizda bola sizning ko'zingizga qaramaydi va o'z nigohini sizdan olib qochadi. Bu autizmning birinchi belgisi, ya'ni bola sizga tikka qara olmaydi bola. Ikkinchisi, ismiga reaksiyani eng ko'p uchraydigan ikkinchi belgisi bu bolada ismiga nisbatan reaksiya. Misol uchun, Jaloliddin yoki boshqa bir ismini aytib chaqirsangiz, sog'lom bola o'zini ismiga reaksiya qilib birdan qarash kerak. Bolada o'sha qarash jarayoni ismi reaksiyasi buzilgan bo'ladi. Uchinchisi, ko'rsatishning yo'qligi, ya'ni ko'pincha 12 oylik, 1 yosh, 2 yoshli bola qo'li bilan uni olib berib, buni olib berib, ana, mana o'zi sekin-sekin ko'rsatishni boshlash kerak. Aynan autizmda o'sha 3-ko'rsatishning, ya'ni o'zini ko'rsatkich barmog'i orqali ko'rsatishning yo'qligi. Keyingisi nutq muammolari. Ko'pincha autistik bolalarda nutqi kech chiqadi. Bolam gapirmayapti, bolam injiq, bolam giperaktiv deb kelib qoladi. Yaxshilab tekshirib ko'rsangiz, bularda autizm, ya'ni o'sha bu kasallikka xos bo'lgan boshqa bir belgilar ham chiqib qolishi mumkin. Bu nutq muammolari, jumladan bittasi bu exolaliya, ya'ni siz gapirgan gapni bola qaytaradi, ya'ni ma'nosiz qaytaradi. Bu siz bor, ruchka siz ruchka deyish mumkin, lekin bola uni ma'noli ohangda tushunib va o'sha bergan savolingizga to'g'ri javob bermaydi. Faqat buni javobni qaytarish, bu bergan savolingizda exolaliya deyiladi. Keyingisi dialogning yo'qligi. Ya'ni bu nima degani? Bola 1 yoshdan boshlab uni olib kel, buni olib kelsa, siz bilan gaplashishga harakat qiladi. Bu sog'lom holatda. Autizmda ko'pincha dialog yo'q, siz bilan gaplashishga kelmaydi. Ko'pincha o'zi bilan o'zi gaplashadi va monolog, ya'ni o'zidan o'zi gapirib bir chekkalarda yurishi mumkin. Keyingisi bu stereotip harakatlar, ya'ni stereotip degan payti doimiy bir xil qaratiladigan harakatlar. Ko'pincha qo'llarini mana harakatlar yoki qaysi harakatni ko'p qilishi yoki bo'lmasam qo'llarni vijirib mana o'ynashi, bular ko'pincha bir xil qaytariluvchi bu stereotip harakatlar deyiladi. Bu autizmga xos bo'lgan 7-belgi. Keyin bir xil narsani ko'p o'ynash, 8-ga to'xtalamiz. Bu nima degani? Bola krandan tushayotgan suvga yoki qaysidir o'yinchog'ini bir xil qilib terishga, tartibni yoqtirishga, o'zini sevilmoq o'yinchog'i bo'lishga va bir xil qaysidir harakatni juda ko'p marta qaytaradi. Bu aynan 8-belgi autizmga xos bo'lgan. Keyingisi 9-si bu gipersezgirlik. Ya'ni bu nima degani? Bolaga yorug'lik, xo'p, yorug'lik o'ynaydigan joylar, shovqin umuman bunaqa bolalarga yoqmaydi. Bu paytda bola o'zini noqulay his qilib, baqir, chaqirlar, bir joyda o'tirmaslik ko'p kuzatilishi mumkin. Keyingisi yolg'izlikni xush ko'rish. Xo'p, autizmda ko'pincha bunaqa bolalar birovga qo'shilgisi kelmaydi va doim bir o'zi qolishni maqbul ko'radi. Kasallikning nomidan ma'lum, bu autizm, autos o'zim, ya'ni odam o'z dunyosi bilan yashaydi bunaqalar. Keyingisi, xo'p, autizmga yana bir nechta o'sha belgilar mavjud. Ya'ni bolaga gapirganingizda, kulganingizda, asalim, shakarim, bolam deb erkalagan paytingiz bu 6-7 oylikdan boshlab normani bilish kerak. Autistda sizni erkalaganingizga, mehr berganingizga reaksiya bildirmaydi. Bu ham autizmga xos bo'lgan belgi. Yosh kattaroq bo'lgandan keyin, yosh kattalarda uchraydi bu autistlarda chuvstva yumora, ya'ni yumor hissi bo'lmaydi bo'ladi. Ya'ni hazil qilsangiz, hazilni to'g'ri tushuna olmaydi bular. Endi autizmning qanday sabablari mavjud? Hozirgi kunda juda ko'plab sabablar taxmin qilinadi, lekin haqiqatdan isbotlangan sabablari, birinchisi bu genetik omillar. Ya'ni bu degani, ota-ona ko'pincha menga savol berishadi qabulimda, men sog'lom bo'lsam, ayolim sog'lom bo'lsa, bu qatdan kelib qoldi bu kasallik. Xo'p, bu kasallikda siz 7 ta 10 ta avlodingizni bilmaysiz. Genetik degan paytda SHANK3, MSP
2FMR1 kabi genlar aynan shu autizmga xos bo'lgan genlar hisoblanadi. Autizmning bo'lib chiqishi hisobiga, misol uchun, autist kasalliklarda bu genetik sababini tushuntirib berishga yordam beradi. Keyingisi bu Retta kasalligi, Asperger holati, u ko'pincha neyrobiologik disbalans degan holat bor. Ya'ni miyada bitta hujayradan ikkinchi hujayraga informatsiya tashuvchi bu strukturalar mavjud. Bular misol uchun asilxolin, serotonin, GAMK misol uchun bo'lishi mumkin. Xo'p, glutamat kabi mediatorlarda disbalans, qaysidir mediatorning yetishmasligi tufayli ham bolada autizm kelib chiqadi. Uchinchi eng ko'p uchraydigan va e'tibor berilmaydigan sabab bu infeksiya. Ko'pincha onalar homilador payti birinchi 3 oylikda, ko'pincha 6-7 oylikdan keyin ham bo'lishi mumkin. Qanaqadir infeksiyaning fonida bolada o'sha autizm rivojlanish ehtimoli yuqori. Keyingisi gipoksiya. Gipoksiya nima degani? Oddiy tilda bu organizmga kislorod yetishmasligi. Ko'pincha bunaqa bolalar o'qiga o'ralsa, tushish xavfi yuqori bo'lgan bo'lsa, bunaqa bolalarda o'sha gipoksiya holatida ham rivojlanishi mumkin. Xo'p, keyingi sabab bu chala tug'ilish. Ya'ni ko'pincha 7 oylik tug'ilgan bolalarda autizm uchrash darajasi o'ta yuqori bo'ladi. Chala tug'ilgan bolalarda ham autizm bu sabab bo'lishi mumkin autizm rivojlanishiga. Keyingisi bu yosh. Ya'ni yosh deganda nima? Ko'pincha onaning yoshi, otaning yoshi ham 40 yoshga yaqinlashib, 40 yoshdan baland bo'lsa, bunaqa bolalarda autist bolalar tug'ilishi, bunaqa insonlarda autist tug'ilish ehtimoli o'ta yuqori bo'ladi. Xo'sh, buni qanday zamonaviy davolash usullari mavjud? Qaysi usul bilan davolagani yaxshi, qaysi usul bilan davolamaslik kerak? Xo'p, autizm kasalligini qanday hozirgi kunda zamonaviy usullari mavjud? Ko'pincha juda ko'pchilik ko'ramiz, har doim bolaga kapelnisa ukol tiqib, kerak emas bir teng qimmat dorilarni qilib yoki bo'lmasa hozirgi kunda suyak iligiga transplantatsiya qilish usuli chiqqan ko'plab patsientlarni ko'rdim, lekin amalda bu 40-50 ming dollar katta pul ketsa ham, lekin o'z isbotini topmayapti. Bu usul o'z effektini bermayapti. Xo'sh, qaysi isbotlangan metodni qo'llash kerak? Birinchi navbatda bu EBA terapiya, Applied Behavior Analysis degani bolani tashqi muhitdan, misol uchun bu bo'lishi mumkin. Gapirishga, mustaqil qaysi harakatni bajarishga, rangni, shakllarni, uni buni o'rgatadigan shakl bu o'sha kerak emas bir teng qimmat ayrim qo'shtirnoq ichidagi dorilardan bu EBA terapiyaning foydasi yuqoriroq bo'ladi. Keyingisi bu logopedik sotsial kommunikatsiyani rivojlantirish, o'zi defektologlar bilan shug'ullangan paytda bola bilan qanaqa gapirish, o'zini tutish holatini o'sha logopedik defektologlardan shug'ullanish mumkin. Uchinchisi bu sensorniy integratsiya, ya'ni videoning boshida aytib o'tgan edik, bolaga baland yorug'lik, baland shovqinlar yoqmasligi mumkin. Aynan bolani o'zini o'sha sezuvchi sistemasini, ko'rishini, eshitishini, his qilishini integratsiya qilish ham bu yordam beradi. To'rtinchisi medikamentoz davolash. Xo'p, medikamentoz davolagan paytda ayrim dorilarni qo'llash mumkin. Agar patsientda agressiya, jahl dorilik, urushqoqlik, tajanlik bo'lsa, risperidon yoki aripiprazol tarkibi dorilarni vaqtinchalik o'sha bolani agressiyasini yo'qotish uchun qo'llash mumkin. Ikkinchi masala, bolani o'zida qo'llash mumkin holat agar trevoga, vahima, qo'rquv bo'ladigan bo'lsa, siozlar yoki siozSN gruppasiga kirgan dorilarni qo'llash mumkin. Xo'p, hozirgi kunda aynan bizning O'zbekistonda juda ko'plab isbotlanmagan dorilarni qo'llash urjiga kirib ketgan. Agar to'g'ri tushunaman, bemorda zaparar holati bo'lsa yoki autizmda ajratib olingandan keyin autizmni butkul davolaydigan dorining o'zi yo'q. Ya'ni autizmni 100% davolovchi metodikani o'zi yo'q. Faqat bolani ahvolini yengillashtirish mumkin. Mana shu holatda biz juda ham bolajon xalqimiz, bolam yaxshi bo'lsin deb turib juda ko'plab o'zi adashib kerak bo'lmagan metodikalarni, dorilarni qo'llashni boshlaydi. Agar bolangizda zaparat, ya'ni ruhiy va nutqiy jihatdan ortda qolishlik bo'lsa, haqiqatan shu holat qo'yilgan bo'lsa, u holatda ruxsat etilgan ayrim dorilarni qo'llashingiz mumkin. Lekin bolada autizm diagnozi qo'yib bo'lindi va autizmdan keyin buni 100% tuzatuvchi ukol kapelnisa dorini o'zi yo'q. Videodan nima xulosa qilsak bo'ladi? Hozirgi kunda meditsina rivojlangan. Birinchi bolaga to'g'ri diagnoz, misol uchun mana bemorlarim bor, Amerika Qo'shma Shtatlari, Turkiya, Rossiyadan keladi. Ko'pincha bizning metodimizni ko'rgandan keyin O'zbekiston xalqi kapelnisa ukollarni ko'rganda ular hayron qolishadi. Bizda misol uchun AQShda bu dori bermadi, Rossiyada bu dori bermadi. Nega biz bunaqa ko'p kapelnisa olishimiz kerak? Aslida bu kapelnisalarning autizmda real foydasi kamroq, deyarli yo'q desa ham bo'ladi. O'shaning uchun isbotlangan to'g'ri metodika bilan shug'ullanish kerak va ota-onalarni autist bolasi bo'lsa, ota-onalarni o'zi ham bu kasallik haqida o'qitish kerak bo'ladi. Sizga bu videomiz manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Sizning farzandingiz autizmga shubha qilgan bo'lsangiz, yuqoridagi doskaga yozgan belgilarimdan qaysi biri bor va sizni qaysi usulda davolashmoqda? Fikrlaringiz biz uchun qiziq. Siz bilan har doimgidek doktor Alimov bo'ldi.